Mana shu uymi? Ha, oyi. Qulchilikka keldik, o'rgili. Assalomu alaykum, xolajon, yaxshimisiz? Ye, Sarvi, qalaysan? Ey, Jimi, xolajon, adam bilan rep etib gaplashish kerak bo'lsa, jahllari yomon. Kepsizlar ona bola, o'ynanglar xola xola. Gapga usta ekansiz juda. Bo'laylik siz bilan quda. Nima deyapsiz, opa? G'alati ekansiz, tavba. Cho'ntagimga qo'limni solib keldim, sovchilikka oyimni olib keldim. O'tqizib qo'yuvdim joyizga, ishondingizmi endi oyizga? Shomda uxlaydi tovuq, tashqari muncha sovuq. Uyga kiring va ising, keyin o'tirib to'g'ringizga, gaplarim bor o'g'lingizga. Manga qara, o uka, bo'lma bunaqa слабый bola. Kafeda keladi shot, bo'lajak qaynatang. A? Yaxshi odamga o'xshaydi. Qoyil qolmadim lekin man qizimni didiga. Sher chidab bo'lmayapti qo'ltig'izni hidiga. Ko'chali ekan balchiq, qizingiz esa g'irt. Qanchalar chiroyli ekan. Kiyyapsiz yashil xalat, yedim olivye salat. O'ynasangiz pul qistiring. O'g'lim juda ham shustri. Qo'yni bolasi qo'zi, nima ish qilasiz o'zi? Kechasi 9 yotaman, Malikada telefon sotaman. Qarg'a yong'oqni cho'qiydi, ketinglar qizim o'qiydi. Uzr, so'ramasdan kirdim. O'qishni bu yil bitirdim. Uydagi itinglar tishlaydimi? To'ydan keyin qizim ishlaydimi? Qizingizni men o'zim boqaman, to'ydan keyin rosa ko'ngliga qarayman, dada, bera qoling. Mana aytyapmiz-ku rep, tez qizingizni bering, shef. Piyoladagi choyingizni ichib qo'ydingiz-u, rep eting desam, eplolmayapsiz-da. Opa, nozini urmang, ko'ningiz boru, tezroq deyin, sizdan keyin ham singlingiz boru. Ay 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 ay, ay ay.